Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз молбозори дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, ҷамоати Гулистона съёмка мекунем. Яктай лайка бизанед, пешрави канал. Талхазобод, Guliston mol bozorini съёмка qilamiz. Bittadan laykni bosib, подписаться qilinglar. Инами гов савдо шуд 22 500 сум, бачаш buqacha. 22 500 so'm savdo bo'ldi, bolasi buqacha. Nechi pul? Bozor bilan narx qildimi? Bolasi urg'ochi 17 000 qilyapti. 23 000 deydi. Нархша 23 000 мега. Гов хизмат кардаги говай, бачаш хуногин. 17 000 да надод. Ина гов навбати 20 000 сомон. Бозор чанд кадан? Бозор то 16 500 кадан надод. 16 500 qilyapti, o'zi 20 000 deydi. Balasi urg'achi. Бачаш хуножин будай 16 500 сом. Netson? Netson, nima qo'rqa? Og'zing siyg'ani aytavering, nima qo'rqasan? Bozor nechi qildi? 25 000 mega, bozor то 18 000 dedi. 25 000 deydi, 18 000 qiladi. Buqa yakta buqa shvedi 16 000 somon mega, bozor то 14 500, 15 000 dedi. 16 000 deydi, bozor 14,5, 15 000. Jo'rabek aka, buni nechi dedingiz? Nechi? 14. Bozor nechi qildi? 12 500 bozor. 14 000 deydi, bozor 12 500. 14 000 somon mega, 12 500 so'm kadar nadod. Buni yakta buqa shvedi. 37 000, 37 000 гуфтастам, то 32 000 када надодастам. 32 000 ро накардастам, 37 000 мега. 37 000 deydi, bozor 32 000gacha qiladi. Farbeda. Ира бозор чанд кадан? Киловаркаш накадан? 51. Живой да 20 000 гуфти, а бозор чанд кадан? Живой. Хоҳиштам савдо накун. 20 000 мега, uni bozor ягон нарх кадаги нест. 20 000 somon deydi, hali bozor bilan narx qilgan. Kilovarkash 51, agar zo'r zo'r bo'lsa 53 somon ham savdosi desdan. 53, 5 kam bo'lsa 54 ham aslan. Qushqori kilovarkash 55, 56 savdosi desdan. Qo'shqorlar 55, 56 savdo bo'lyapti. Sigir 51dan 53, 54gacha. Mana hamma savdo shidagi kilovarkashda 51, 52, 53 ham qilib savdo shidagi kilovarkash nami farbi. Nami hamma savdo shidagi. 50dan 53gacha savdo bo'lgan buqalarda barisi qurbonlikqa, go'shtga, qassobga 51dan 53gacha savdo bo'lgan. Shu yerda barisi. Pul nechi pul? 20 000, bozor nechi qiladi? Bozor 18 000 somon qilibdi, 20 000 somon deyapti. 20 000 mega, bozor to 18 000 kadan. Inori xaridagi inami shveda 25 000 mega u savdo meshadi. 25 000 somon deydi, yana savdosi bor. Kilovarka shani savdo shidami? Чанд кило омад? 440 кило. Чанд қабр омада? 442 кило баромадиdan. 442 кило ekan. 4700 сом хариден, а? 82, 88 кило, а? 88 кило баромад, 4700 сомда харидан. Барои қурбонӣ, а? 4700 gapti. 88 kilo ekan, живой вес. Buni nechi deding, Zayna? 20? Bozor nechi qildi? 17. 17 000 када надода. Худаш 20 000 мега, то бозор 17 000 када надода. 17. 20 000 somon deydi, bozor ta 17 000 somongacha qilib berdi. Bir ayting Ilhom aka uchun de. Ilhom aynalar uchun de, ya tovoq o'zlar tovoq. Ilhom aynasi ki? Ilhom aynasi kim? Necha olding? Shunday tovoq o'zlar tovoq oladilar. Ha, Ilhom ayna uchun ekan. Necha olding? 13 ming? 13 ga oldingmi? 12 300. Ha, 12 300. 12 300 so'm xaridan ira. 12 300 so'm. Qayerding bolalar, ag'am? Bag'ishning bolalari. Bag'ishning Ilhom aynada ekanda, Ilhom aynag'ami? Ilhom aynag'a ekan. Ilhom aynasi ko'ringda. Lakin basinglardi. Ha. La faqat Ilhom aynalar uchun de. Bunau nechi bo'ldi ustidagi? Bilmayman lekin. Yine ketdigan bas sadaqa ketagan dedi. Ina 50. Like faqat Инам хеле сорто, ам 53 сомон, инам хеле сорто савдо мешавад. Гардан, шикам шуқа калон нестанд. Ana shunday zat bo'lsa, shunday qarni yo'q bo'yinlar, ana shular 53, 54 ham savdo bo'ladi. Rajab aka nechi bo'ldi shul? Ey Rajab aka, nechi? Nechi so'm qoldingiz? 5100. 5100 so'm giribdan 83 kilo bo'ladi. 83 kilo keldi, 5100 so'mga. Bu nechidan deding narxisini? 14 ming, bulam 14 ha? Ha, 13,5, 14. Bozor nechi qildi? Narxini-chi? 14 000, 13 500. Ya 13 000 kadan o'sha uni savdo kadagimiz. Isha чанд гуфтести? Бозор ягон нарх кадан? Чанд кадан? 13 ming somon qilabdi deb, o'zi 15 ming deydi. Batray navli. Necha so'm bo'l? 25? 25 000 mega hasva bo'g'izlar. Sultan. Necha so'm? Bikash, isi bikash, isi bikash. 18 000. Isho 18 000. 51% beraman, 51 52. 18 ming somon savdosi bor. Qaya? Ина моли арзон мепурсидаги одамода, ина бачаш хуқача яксола шудаги. 13 000 сомон савдо шуд. Моли арзон, бачашам яксола шудаги. 13 ming somon savdo bo'ldi, ila balasi bor, balasi buqacha 1 yashar bo'lgan. 13 ming savdo bo'ldi. Ina g'ilojini mayda pursidagi odamlar, g'ilojini mayda 7000, 8000, унамнош 10,5, 12 000, намно 9000 ham xili savdo shudasdan. 7000, 8,5 ming, 9000, eng kattalari 10,5 ming. Ey, чанд сумай? 8,5 ҳазор. Бозор чанд кадан? 7,5 ҳазорда надода. Шведа чанд сум? Швед чанд сумай? Намеои, бозор ягон нарх када? 65. 6,5 ming somon qiladi. Чанд сумай buqacha? Bozor чанд kadan? 6200 so'm qilyapti. Ish чанд сумай? Чанд гуфти? Чанд сум? 9000. Бозор ягон нарх кадан? Чанд? 78, 79 kada? 8800, 8900 qilyapti. Mayda mayda buqacha. Buna bugun shved kirgan. Rashtaylar necha dedingiz buni? Bu 13 ming. Na, rashtayning buqasi. Xudoyberdi qanday? Xudoyberdi. Sabrali. Ha. Endi anaqa tarting necha so'm dedingiz? Qaysini? Necha? Tayrayna qana? 13? Bozor necha qildi? Bozor 10 800 so'm qildi. 10 800 so'm kada, 13 000. Ol necha puli? 12 ming. Ular sizdan ha? Ha. Nomeringizni ayting, xo'p. Xudoyber telefon qiladi. 12 000, bozor necha qildi? 8,5 qilyapti. Ular pamayni ham kimlardir gapirib kelyapti. Sen amayman. 12,5 ming bulchi? Shansimi bacha? Ish 12,5, ish 12 000 savdo mashava. 12,5 ming bul, 12 000 savdosi bor. Имрӯз боронгарӣ бисёр шуда буд, ба хотир ҳамин мол кам омад. Моли майдада. Гулистон мазардон шудам, телефон. Ин мол моли майда, инҷаш моли калон аст. Lekin qurbonlikqa urra savdo ketardi. Baribir qurbonida behad savdo raftasi. Hoji bobo, buqalar nechi pul? Ular sotilgan. Nechidan sotildi shu yerda? Har bir 11 000 savdo, 20 000 har bir. Bularni nechi deyapsiz? 12 000 somondan yana savdosi bor. 12 000 somoni. Har bir bu savdo mesha. O'shan ishi. Har sesh ish. 11 000 savdo shudagi har bir 11 000. Ина 13 000, 13,5 000, 14 000 инами сеташ як joyga savdo meshava. 13 000, 13,5, 14 000dan savdosi bor yana. U kalonosh 25 000. Kattalari 25 000, bular 13 000, 14 000. Bu necha so'm bular? Ular 4,5dan deyapmiz. Bozor bilan narx qildimi? 3800. 4,5 ming somondan yana savdosi bor. 4,5 000 bu savdo ishi. Mana bozorning eng oldi katta shvedi. 35 ming somon deydi. 52,5dan kilovarkashga so'rayapti, bermayapti. Пеш бозору Гулистон 35 ҳазор мега, 52 сому 50 дирами киловаркаш кардастан. Buna qurbonlik uchun chuvalanglar kelgan. Eyvallah, semiz emas, средний. Ey bola, nechi puldan bular? 32 3200 so'm bu savdo mешавад. 3200 so'mdan yana savdosi bor. Farbe. Ha, baxshish. Sivdini 37 buda. 3700 so'mdan ekan. 3200 emas, 3700 so'm. 3700 somoni buda. Hatto fahmidin. Bu savdo meselasi. Bizniki emas, yana bola. 58 guftastan? 5800 bu savdo meselasi. 5800 somondan deydi, yana savdosi bor. Mal ko'p kirgan, qurbonlikqa. Nechi puldan? Bular qo'shlar 3200dan, sovuqlar 28dan. Xushxurush 3200 сум, savdoxush 2800 bu savdo mешавад. Qurbonida mешавад, kalon kalon shadadi mешавад. Qo'shqorlari 3,5 ming, sog'liqlari 2800. Bunda qurbonliqlarga sredni qurbonliqlar. Nechi puldan dediniz Zaynab buni? 26. 2600 so'mdan yana savdosi bor. Sredni chuvalan shu bir yashar bo'lgan qurbonlikqa bo'ladi. 2600 boshqa savdo meshadi. 1400 so'm bo'lgan. Ina biz 1400 so'm savdo shudi. 1400 somon. Ина барачаҳо омадаги 2300, 2400, 2500 бо савдо мешавад. 2300 сомдан 2500 somongacha. Echkilar 1500dan ta 2000 somongacha. 1500 то 2000 барачаҳо. Ина барачаҳо 2300, 2500 бо савдо мешавад. Чанд сум унday somon dedi? Ина гӯсфанду барачаҳои калон калон 25 бо савдо мешавад. 25dan yana savdosi bor. Bu bozi odam bisyor ay borona bile. Behad boron ба хотир ҳамин ай пеш савдо боло съёмка кардем. Жаон o'zi tomonidan beri to'xtagan yo'q. Borona tomosha qilyapti. Pichog'ini o'zi tamoman yo'q. Jala jon aralashtirib. Sog' salomat bo'lishib to video yonida. Hammatun idot muborak mегim. Hammalaringizni Qurbon hayit bilan tabriklaymiz. Hayitlar. Sog' salomat bo'lishib, yaktar layk qilib.